Ну, красавчик. Hali hayotimiz oldinda. Keyingi tug'ilgan kunlaringizni zo'r qilib nishonlaymiz. Lekin bugungisini ham nishonlaymiz. Bitta narsa aytaymi sizga? Tishimni kovagida olib qo'ygan pulim bor. 102 000 so'm. Bunga bitta pitsa bilan напитка zakaz qilamiz. Hozir. Assalomu alaykum. A, bizga bitta pitsa bilan bitta 1,5 litrli kola. Xo'p, faqat tezroq. Kutamiz. Manzil belgilangan. Salomat bo'ling. Hali ko'p tug'ilgan kunlar qilamiz. Lekin hozir eng muhimi bo'lajak mehmonimizni sog'lom dunyoga kelishi. Malika opa. Ну, красавчик. Necha marta aytganman. Malika opa emas. Malikam deng. Jonim deng. Ozginadan keyin onajonisi deb chaqirasiz. Hozir. Alo. Labi. Buyurtmalarni olib kelgandim, olib chiqib ketasizlarmi? Voy, iltimos, olib chiqib bera olmaysizmi? Liftimiz ishlamayotgandi. 8-etaj, 39-kvartira. Hozir. Hozir. Assalomu alaykum. Voy, Va alaykum assalom. Ming bor uzr. Man sizni yosh bola deb o'ylabman. Bo'lmasa o'zim tushib chiqardim, a. Yo'q. Xijolat bo'lmang. Bo'lajak farzandingizni o'ylab shunaqa qilgansiz. Biz ham shu farzandlarimizni o'ylab qishloqdan kelib shaharda shunaqa ishlar qilib yuribmiz. O'g'lim san'at institutida o'qiydi. Bo'lajak aktyor. Bugun uni tug'ilgan kuni. Sizga katta rahmat. Buyurtma qilganingiz uchun. Hozir man bu pulingizga sovg'a olib, o'g'lim yotoqxonasiga borib tabriklab kelaman. E, tinchlikmi, namuncha qolib ketdi. Shahzod, Dada, sen payda nima qilyapsan? Haligi просто keluvdim. Hay, bu просто ga o'xshamayapti-yu. Nikoh o'qitib olganmisan ish qilib? Ha. Men o'g'limdan so'rayapman. Ha. Necha yosh farq bor oranglarda? 11 yosh. O'g'lim, xotining juda shashqaloq ekan. Shu shashqaloqligini 11 yil oldin erga tegishga ishlatganda xullas, buni hozircha oying bilmas. Yuragi ko'tarmaydi. Tug'ilgan kuning bilan, o'g'lim. Rahmat, dada. Sizni ham dada bo'lgan kuningiz bilan. Uzr. Sovg'a olaman. Sovg'ani kattasini berding, o'g'lim. Rahmat. Yo'lim to'sma yolg'on dunyo, ketib olay, poyin tavof etib olay. To'xta, ey xalq, yetib olay. Tobut mingan otam mening, hech topilmas donam mening.